Ertalab soat 6:21. Ertalab sayga chiqdik. Qani? Shu nima uchun bunaqa rivojlanib ketgan? O'zi mana ovqatlari tayyor. Vaqt turibdi. Mana shu o'zi sekin-sekin ochilishni boshladi. Sidara boshlansa kerak. Shunaqa. Mana ko'chalari. Hamma ishga, sizga shoshib ketishyapti. Bugun lekin shanba. Shu joy ham bor. Ne adam ana pe, nasıl peytle, man peytle, elektrik ki, sergi, aç ki tak olayım diye olayım mı? Sergi, ne için bunu buna kadar rövajlanıp gitken? Yani 1.5 milyar mı ahalısı? Ne mi? Ahalısı kuplik için mi yok ki? Ne mi taraftan bulamaz kuplik tarafı da? Boş. Ha? Rultimni kichimi? Yo, realni ertalabdan mana lag'mon pishiryapti rultimni. Mana ertalabdan. Ozgina hidlari bor. Ну, endi bularni o'ziga yoqadi shunaqa hidi. Ma'lumki. Uyg'urga o'xshadi. Lekin mana ko'chalarni ko'rib turibsizlar. Daraxtlar gullagan. O'o. İşte boşlandı ya bu. Bana domla. Bu ne nimadi bo'lsa? Nima uchun bunaqa zo'r rivojlanib ketgan? Mana bu musulxonani deymanmi, qizini qara. Mana qadam boshqacha. Mana yusa bizni yiqilayotib keldi. Ya bu blok bo'lsa kerak, WeChat bilan, mana WeChat bilan ochasan. Mana boshqacha ekan. Super bo'lsa boshqacha ekan. Mana nima? Daraxt. Evali daraxt yo'q, ha, bularga qara. Ha? Suniga o'xshaydi, ha? Voy, mana sabziga qaraylar. Kattaligini. Voy. Gap yo'q. Bankomatlar. Bank bo'lsa kerak. Kabellarni qanaqa qo'tgan? Kabellarni. Agar shamol bo'ladigan bo'lsa, hamma daraxtga sinadigan, men bularda daraxt sinmasa ham kerak, unaqa shamol. Voy, mana ko'chasini qaraydi, chiroyliligini. Priroda. Ha, chiroyli, ha? Oke, xarir ekan de. Nima deysizlar? Bunaqa darajaga Xitoy qanaqa qilib erishib olgan? Fikrlarni pastda qoldiringlar. Buni bo'lmaydi. Harflashga til ojiz. Bu ertalab mana 6:26. Bizda ham xuddi shunaqa bitta joy ochilgan, bitta joy ochilmagan. Xuddi shunaqa. Biz bilan bir xil hayot tarzi. 5-6 dan hamma ishga chiqib ketadi deb o'ylasam, yo'q. Buni ham bemalol soat 8-9 ga qarab. Bank ekan. Ha? Ha? Zanikida o'zi ko'chada ko'p odam bo'lmaydi. Yo'q, ko'p odam bo'lmaydi. Mana qarang, 6:20
Bu yerda bitta narsa zo'r ekan. Xavfsiz, bilasanmi? Voy, mana ekskavatorga qara. Mini ekskavator. Bizda bor 120 million mida o'tgan yil videosini chiqazganmiz mana mana shu ekskavator. Mini ekskavator mana. Bularda bor mana. Gusinichniy ekan. Eskida, bularda bor. Gusinichniy ekan. Kubota degan ekan. Kubota yaxshi firma. Ha? Kabellik e'tibor beringlar. Hamma yo konditsioner. Eng qizig'i AUX GRI ekan. Tepada MIDI ekan. Ko'proq GRI qo'ygan-a, 1, 2, 3 ta GRI, Chigo GRI, GRI, ana konditsioner sanab yuramiz biz. Bu mana GRI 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 ko'p ekan bu yerda. Yo'g'i? Uskona diyordum ya. Gel yok ki. 2000 oksak efendim. Benzinli bir maşinelerim bu arada. Çok çetir alıyordu. Onu bu tüketmezse mi? SLM diyen maşineydi. Karakadıram, mamı şöyle. Aa, o futbolun istanoğu stadyon mu diyeyim? Doğru ki kare. Boramız hazır. Bir yolda da karakadıram hava bu arada. Aç uğrağı. Siz değil mi? Kislorod bor arizada. Hozir biz Guanjodamiz. 13-aprel bugun soat 6:28 bo'libdi. Bu yerda hozir obedga yaqin 32-33 gradus issiq bo'lar ekan. Qish bo'lmas ekan. Qish bo'lar ekan-u, lekin qorlar, unaqa narsa minuslarga o'tmas ekan. Maksimum +5 bo'lar ekan. Eng sovuq bo'lgani shu ekan. Atak daraxtlar faqat yashil bo'lib turar ekan. Kuzga o'xshab, barg to'kadiganlari ham bor ekan. Bu unaqa ko'p emas edi. Mana bizani o'riy daraxtiga o'xshab baland bo'lib ketar ekan. Bizda bor, bilasan, mana shunaqa o'riy daraxtlar, lekin unaqa ko'p emas. Lekin bu o'riy daraxt emas-da. Lekin men bu yerda hech ko'rmadim hali mevali daraxt. Mevali daraxt yo'q. Lekin chiroyli o'ziga yarashadigan daraxtlari bor ekan. Bu anta ko'pchilik sport bilan shug'ullanyapti, ya'ni yugurishda, ko'rdingmi? Komanda bu yuguryapti. O'tib ketaylik. O'tib ketib yugur, sekin. Birinchi bo'lib videoni YouTube'dagi obunachilarimiz uchun joylab qo'yamiz, o'zingizlar ko'rasizlar. Prirodasiga lekin besh ketdim, ishoninglar. O'zi Xitoy shunaqa joyu, zelyonni. Hamma yo'q, endi nariyo tarafiga o'tamiz. Ko'l bor ekan, ko'rdingmi sering? Ko'l ayoli. Eskicha o'zimiz danalari ham bor ekan. Bu progulka ertalabdan. Hozir bizga mehmonxona. Hammamiz kabinami? Yo'q. Hozir zavtrak tayyorlash kerak, mehmonxona o'shanga 7 da ekan zavtraklari. Hatto biz tushamiz endi boshqa o'qi demas ekan. Endi qayt o'zingizlar kelib ko'rgandek bo'lasizlar deb. Pul emasmi-ta? It's free. No money? Yeah. No money? Okay. Hello. Okay, no problem. Thank you. Ana, bu bepul ekan. Juda ham chiroyli qilib qo'yibdi. Endi bular ko'p ingliz tilini bilmaydi. Hozir nima so'rashgan? No problem deb oddiyroq so'zlar bilan gaplashamiz. Nima tushundim? Biz ham tushundik. Qo'ldan kelgancha, lekin chiroyli joy. Mushuklar mana mana bitta, lekin palmalar bor ekan bu yerda. Mehav. Mana security o'zi ham. Oo, g'ozda bor ekan mana mana bitta. Oho. Mana g'ozlar ertalabdan baribir boshqacha. Hozir obedga yaqin uje isib ketadi. O'sha uchun mana bunaqa paytdan foydalanib keldik. Hello. Do you speak English? English.
Okay. Bilmiydi. Hello. Do you speak English? Yes. Yes? What is it? This is? I don't know. It's the first time. Ah, okay. Where from? Where from? Bolivia. Huh? Bolivia. Bolivia? South America. America? Yes. Ah. Amerika'dan geldi. Ben bu gözlerine karayla. Kıtayı gözlerim. Çıvalı. Şimdi yollar gibi otam. Nasıl olsa hazır. Yani bitti şakar gibi. Bugün hazır ketemize 720'de. Bu şakardan, Guangzhou'dan ketemiz. İki gün otta bulamızı. Yine kayıt kelamız. Nariyo taraflarından bir aylanamız. Seri. Hazır. Mehmonxonaga boramiz, bu videoni joylaymiz. No, endi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, sekin mana ertalabdan sayr baribir boshqacha bo'ldi mana. Tabiat boshqacha. Bu juda ham chiroyli. Bu yerda ko'pchilik sport bilan shug'lanar ekan. Kecha ham ko'chaning o'rtasi baland muzga qo'yib qo'yibdi. Kechqurun bir taxminan 100 ta yaqin inson o'ynayotibdi. Ayollar, aslida yosh katta ayollar va qizlar. Yosh bolalar ham bor, endi ko'p emas. Ana daraxtlarni qara qanaqa. Ko'rdingmi? Qo'ldan kelgancha qat. Nimcha bo'ladi? Ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Ha, hech qanaqa bu yerda kesilmaydi, bu yerda. Hello, ni hao. Ertaga emas, 2 kundan keyin kelamiz, yaxshiroq betlarni ko'ramiz, ha. Aylanib, kech sayrga ham balkon chiqarmiz bu yerga. U antda ham qanaqadir ham tarixiy bino bor ekan. Yur ko'rsatamiz u yoqni. Buni qaranglar, o'zi haqiqatdan. Ozgina qo'lni cho'zsanglar yetadi u. Usaka volt emas ham bu? Usaka volt emasmi? Yo'q. Telefonni kabellarimni da o'ylayman men buni. Shuning uchun ham pastdan ketgan. Agar bo'lsa ko'lting bo'ladigan bo'lsa, ta'lim shundan bor mana 380 ekan 3 faza o'tganmi? Ha. Yo'q, mana uni qaranglar, o'zini istaristik. Anaqalarini qurgan. Binolarini. Bular aslida o'zlari o'zini mashinasini haydirganda, lekin baribir yuragida Mercedes BMW ekan mashinada bular ham. Bizda ham misol uchun ko'pchilik GM bilan-da baribir oxiri agar nima deydi, daromad yaxshi bo'ladigan bo'lsa Mercedes BMW oladi. Niyati bor bo'ladi li bu odamni, to'g'rimi? Sanda misol uchun BMW. Menda misol uchun Mercedes. Ustokalarimizda ham xuddi shunaqa. Misol uchun kimdir arzon instrument ishlatsa, ertaga baribir bir kun maz bir kun bo'sh olaman. Makita olaman, filti olaman, Husqvarna olaman. Yoki masalan Milwaukee bo'ladimi? Shunaqa instrumentlarni yaxshisidan olib ishlataman degan fikr bo'ladi. Chunki yaxshisi baribir boshqacha yaxshi. Chunki har tomonlama mukammal qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Ya'ni bu yoq yur, bu yerda boshqa davlat ishxonasi bo'lmasa, SSR anaqasi bor ekan. Qara, to'g'riga qara. SSRmi yo bularni? Znak. Ha? Mana mana. Ketdik yur. Oman o'tdan videoga olish mumkin emas. Okay, okay. Kutdi. Bilmayman nima degani ham tushunmayman. Ha, omad deb kelmadi dedi. Nima degani ham yozib, inglizcha yozilmagan ekan, nima joy? Yulduzcha ham turibdi, ko'rdingmi? Shunaqa gaplar. Misol uchun senga nimasi yoqdi misol uchun? Xitoyga mana birinchi marta kelishim, mana ikkinchi marta kelishim. Nimasi yoqdi? Faqat tabiati bo'ldi. Tabiat. Yo'q, boshqa hech narsa yo'qmi? Misol uchun konkretni. Daraxtlar. Ha. Komfort. Ikkinchisi bezapasnost. Ha, umuman xavfsiz zona. Lekin men eshitganman, qanaqadir ham o'zini chekka-chekka joylari bor ekan. U yerda haqiqatan
Yeah, I have to see what to do, brother. Zarrahti. Shahar o'rtasida bo'lmasa. Bizda ham shunaqa-ku. Unchalik emas, shahar o'rtasida. Ya, hozir ertalabdan, lekin. Mash bo'lamiz sochi. Zarrahti o'tib. Endi bu yerni qattiqroq odamagan, endi bilmasam endi. Endi bularda nima deymiz endi? Bular o'zi boshqa dunyo, bizaniki boshqa dunyo. Bizda ozgina baribir etika, estetika degan narsalar bor. Ну бизда ҳам биласан-ку, мисол учун, данлига, вилоятларга чиқиб ўшди, баъзи дарахтларга ўтишади кўпчилик. Бизда ҳам бўлган, ўзимизда ҳам бўлган мушу ҳолатда. Ҳа? Эвэйми. Бир нарсада овқат ёшир ўрди. Эрталабда мисол учун овқатлар. Кичкина кичкина мана бунақа овқат пиширадиган жойлар. Ишлаши бошланганда, эрталабдан кофе. Kofini yaxshi ko'radiganlar uchun anaqa joylar ochib bo'ladi baribir. Starbucks bor, endi bu yerda ko'rmadim. Starbucks bor, lekin juda ko'p endi internetda yozsa chiqib keladi. Mana bunaqa shek bizani pirojkilarga o'xshagan narsalar ham bor ekan bularda. Bir nimalar endi. Endi bu yo'llarni ko'rdinglar. Xullas shunaqa gaplar. Mana jivoy hech qanaqa video kesilgani yo'q, montaj qilingani yo'q, shunday holatda yuklab qo'yamiz. Nasib bo'lsa. Mana domla. Guanjouda birinchi marta bo'lishim, Sergeyni ham birinchi marta bo'lishi. Biz o'tgan yili xuddi shu aprel oyida Pekin, Shanghai, Chongqing degan shaharlarda bo'lganmiz. Endi katta-katta shaharlar, endi kichkina shaharlarning ismi ham yo'q. Suzhou, Taizhou degan joylarda ham bo'lganmiz. Esimda yo'q qolgan, to'g'risi. Ammo zaynab ketgan. Haydalmasa ham kerak mana. Velosipedlar. Shunaqa gaplar o'qinglar. Xitoydan, Guanjoudan prima keldi.